Alaykum, bizni qadrdon mijozlarimiz. Biz hop, mana shu gilamlarimizni barchasiga, Xudo xohlasa, Ramazonni bugun 3-kuni, 15-kunigacha aksiya e'lon qildi. Mana shu gilamlarimiz, hop, 550 ming so'mdan sotilgan gilamlarimiz endilikda 350 ming so'mdan qalin gilamlar. Bu tarafdagilar ham 520, 350 ming so'mdan barchasi, barcha turdagi gilamlarimizga aksiya. Mana ko'ring, buni ko'rsatingda. Ko'r, bundoq yaqindan olib kelib, mana variantlarni, gullari, hammasi naqshlar mana. Chetlari кожа lik bo'ladi, mana. Orqa to'qimalari o'ta zich variantda. Mana ko'rsating buni, ko'rni mana. Orasi ko'rinmaydi, zichligi o'ta zich, qalin, sifati zo'r gilam, eksportga chiqarildi. Mana manaqa qubbali, o'ymali, cho'kmali gilamlarimiz ham bor, yangilik, темный синий variantini qo'shibdi hozir, синий. Shu gilamlarimiz ham barcha скидка da 350 ming so'mdan tanlab olinglar. Mana shu barcha gilamlarimiz endi 3,5 metr bo'ladi, endi 3,5 metr bo'yiga ketaveradi, qancha kerak bo'lsa. Mana bu yoqdagilarni ko'rsating. Endi 2,5lik variantlarimiz ham bor. Endi 2,5lik variantlarimizga ham aksiya, olib ketaverasizlar bularni ham оптом narxda.